Qabrdagi savol-javoblar. Robbing kim? Robbim Alloh. Dining qaysi? Dinim Islom. Payg'ambaring kim? Payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Kitobing qaysi? Kitobim Qur'oni Karim. Tilaging nima? Tilagim iymon. Qiblang qaysi? Qiblam Ka'batulloh. Millating qaysi? Ibrohim Halilulloh millatidanman. Mazhabing qaysi? Imomi Azam Abu Hanifa mazhabi. Do'stlaring kim? To'rchahoryorlar. Ular kimlar? Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Alidir. Qachondan beri musulmonsan? Al-Misoqdan beri. Al-Misoq nima? Alloh taolo ruhlarimizni yaratib, ulardan va'da olgan kun. E'tiqoding qaysi? Ahli sunna val jamoat e'tiqodi. Kimni yaxshi ko'rasan? Alloh taoloni, Undan keyinchi? payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomni, Undan keyinchi? ota-onamni, Undan keyinchi? barcha mo'minlarni. Seni kim yaratgan? Alloh taolo Nima uchun yaratgan? o'ziga ibodat qilish uchun. Ibodat degani nima? Ibodat Allohning aytganlarini qilish uchun. Iymon kalimasini aytchi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ma'nosi nima? Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad alayhissalom uning elchisidir. Alloh roziligi uchun like tugmasini bosing.